Assalomu alaykum hammaga. Hop, bugungi darsimiz Pythonda ID, ya'ni o'zgaruvchan va o'zgarmas obyektlar mavzusida bo'ladi, ya'ni ID'lar haqida. Hop, Pythonda bir qiymat uchun bir ID mavjud, ya'ni o'zgaruvchiga murojaat qilish va ID'sini olishning har doim o'zgaruvchining qiymati o'zgartirilguncha o'zgaradi. Bir so'z bilan, agar bir o'zgaruvchi qiymati o'zgartirilmasa, undagi ID o'zgarmasa, ya'ni o'zgarmaydi. Lekin o'zgaruvchining qiymati o'zgartirilganda, undagi ID ham o'zgaradi. Ya'ni har bir masalan L uchun yoki biron bir son uchun, ya'ni ID'lar oldindan yozib qo'yilgan. Masalan, Python dasturlash tilida o'zgaruvchilar bu ma'lumotni saqlash uchun foydalaniladi. Oldingi darslarda takrorlagan bo'lsak, identifikatorlar, masalan, Python tilida har bir ob'ekt uchun unikal kimlik ID, ya'ni ID bo'ladi-ku. Masalan, har bir biron narsada ID'lar bo'ladi. Masalan, IP'ga o'xshagan deb hisoblasak, lekin ID bilan umuman bir-biriga bog'liq emas. Xo'p, identifikator bu obyektning xotiradagi, ya'ni manzili deb tushunsak bo'laveradi. ID'miz bu xotiraga yuboriluvchi, masalan, manzil desak bo'laveradi. ID'dan chiquvchilar. ID'ni mana shunday tushunsak bo'laveradi, ya'ni ozgina tushuncha olsak. Xo'p, endi men buni bir misollarda tushuntiraman. Ya'ni ID'larda o'zgarmasi qaysi-yu, ya'ni o'zgaruvchisi qaysi? Ya'ni bu yerda nima bo'pti? Hop, o'zgaruvchan qaysi-yu, o'zgarmasi qaysi? Ya'ni obyektlardan. Mana hozir endi tushuntiraman. Hop, endi birinchi bo'lib oddiygina o'zgaruvchi ochamiz. Ya'ni buni 10 ga tenglaymiz. Masalan, print deymiz. O'sha x bilan masalan ID. Mana bu ID funksiyasi Python dasturlash tilida. Xo'p, buni ichiga qaysi nimamizni, o'zgaruvchimizni qiymatini ko'rmoqchimiz, ya'ni ID'sini. Xo'p, x qilamiz. Yerdan ranni bosamiz. Mana bizi 10 qiymatli ID'si, ya'ni xotiradagi manzili. Bu o'zgaruvchan obyektlar, ya'ni ID'lar bular. Hop, birma-bir misollarda ko'rsatib ketaveraman. Hop, buni men kommentariyaga olib qo'ysam. Hop. Endi keyingimiz stringda ko'rsataman. Hello deymiz. Buni print as ID esinchi o'zgaruvchimizni ko'ramiz. Hop, mana bu hello so'zimizni ham xotiradagi manzili ID mana shunisi desak bo'laveradi. Endi yana bitta ko'rsatadigan misolim bor. Bu yerda pastidan as qo'shamiz. Masalan, word bo'lishi mumkin. Ya'ni tagidan o'sha sonni qo'shgimiz kelib qoldi. Ya'ni bu o'zgaruvchan ob'ekt bo'lganligi uchun as va ID yana bir o'shasi o'zgaruvchisini, yana o'sha ID'sini ko'ramiz. Ya'ni bitta boshqa bo'ladi, bitta boshqasini ko'ramiz. Xo'p, endi bitta hello so'zini ID'si boshqa, bitta hello world so'zini ID'si ham boshqa bo'ladi. Ya'ni nimaga просто tak bitta hello bilan hello world'ni umuman ID'lar o'zgarib ketyapti, chunki ular bir-biriga qo'shilyapti. Buni qiymati ham birlashtirilib
manzil o'zgaryapti. Buni men kommentariyaga olib qo'yaman. Ya'ni pastdan yaxshi yangi misol ochishimizlik uchun. Hop. Endi yana bir o'zgaruvchi ochaman. Endi biz list ko'rinishida ko'ramiz. Hozir string ko'rinishida ko'rdik, oddiy son ko'rinishida ko'rdik. Hop, endi biz buni massivda ko'ramiz. Ya'ni listda. Hop, 1, 2 va 3. Endi print tagidan buni ekrandan oddiy qilib chiqarib olamiz. id l va buni ekrandan chiqaramiz. Hop, buni ham idsi mana shu bo'lib turibdi. Ya'ni xotiradagi manzili. Hop, endi buni o'zgarmas qilish uchun qaranglar, mana bu yerda append degan funksiya bor. O'tgan darslarda ko'rsalaring tushunasizlar. Ya'ni bu biron bir listni ichiga yana bitta yangi element qo'shuvchi funksiyasi bo'laveradi. Masalan, belki 5 qildim yoki masalan 4 qilamiz. 1 2 3 4. Hop, endi buni tagidan yana ekranga chiqaraman. Ya'ni keyingi bu o'zgargandan keyingi holati l id yana l bo'lyapti. Hop, endi mana ko'rib turganlaringiz element qo'shilyapti. Mana bu yerda idlar o'zgarmayapti. Nimaga? Chunki bu id qo'shilib turgandagi holatni yana bu o'zgaruvchi qabul qilmayapti. Manzil bitta bo'lyapti hozir. Manzil umuman o'zgargani yo'q, chunki bu bitta o'zgaruvchiga bitta element qo'shilgani uchun. Shunga o'zgarmayapti. Bu yerda 4 turaveradi, lekin bu yerda id manzil o'zgarmaydi. Bu ham o'zgarmas listlar desigan bo'laveradi. Ya'ni o'zgarmaydi bular. Ma'lumot kiritilaveradi bu yerdan boshqa, masalan deylik, boshqa ma'lumot kiritsangiz ham o'sha tepadagi qiymat bilan pastdagi qiymat bir xil manzilda turaveradi. Xo'p, endi keyingi ko'radigan misolimiz. Buni kommentariyaga olib qo'yaman. Keyingi misolimiz masalan x10 degan o'zgaruvchiga qiymatni bog'laymiz. Bu yerdan y degan yana bir o'zgaruvchi ochamiz. Buni biz x o'zgaruvchisiga bog'laymiz va biz buni print qilib ekrandan x o'zgaruvchisini id'sini ko'rib olamiz. Xo'p, endi print qilamiz va id qilamiz va ni yana qo'yamiz. Xo'p, endi qaranglar, hozir savol. Bu yerda o'zgaradimi qiymat yoki o'zgarmaydimi? Ya'ni o'zgarmaslar bo'lishi mumkin. Xo'p, qaranglar, mana bu yerda hozir ikkita o'zgaruvchiga bitta qiymatni kiritdim. Ya'ni bu yerda x. Ya'ni bu 10x ga bog'landi va x y ga bog'landi. Bu yerda ikkita o'zgaruvchi turibdi hozir. Nimaga? Qiymat bir xil. Chunki bu hozir bu bog'laganimiz, ya'ni bu prosta tak silka vazifasini bajaryapti. Ya'ni silka deb tasavvur qilsak bo'laveradi. Masalan, silkani ustiga bosganingizda o'sha ma'lumot chiqadi. Xuddi shunaqangi tushunsak bo'laveradi. Ya'ni yarlik mana shunga o'xshagan. Bu xotiradagi manzil bitta bo'laveradi, chunki ikkita o'zgaruvchi bo'lgani bilan. Chunki ikkovi bir-biriga bog'langan. Xo'p, endi keyingi ko'radigan misolimiz. Xo'p. Endi yana bir listlarda bir misolni ko'rib chiqamiz. L1 degan o'zgaruvchi ochaman va bu ichida listlarni yana ko'rsataman yana bir misollar bilan. Xo'p.
3 L2 ya'ni o'sha misolimizni listlarda bir qo'llab ko'ramiz. Hop, endi print L1 va buni ID'sini ko'ramiz. Print L2 va buni ID'si necha bo'lishi mumkin? L2. Xo'p, endi mana bu ham xuddi shunaqangi nima deydi, vazifani bajaryapti. Xuddi qadimda ko'rganimizdek, oddiy o'zgaruvchida ham xuddi shu ma'no bo'lyapti. Listlarda ham xuddi shu ma'no bo'lyapti. Prosta bu yerda list ko'rinishida bo'lyapti hozir ma'lumotimiz. Ya'ni bir nechta ma'lumot kirganda ham, bitta ma'lumot kirganda ham bu bog'langani bu faqat silgarlik ma'nosida qolyapti. Mana shunday tushunsak bo'laveradi. Ya'ni ID'lar ham xuddi shunday, faqat bir ID yozib qo'yilganda u ID hech qachon o'zgarmaydi. Ya'ni o'sha kompyuterda o'sha qiymat hech qachon o'zgarmaydi. Ya'ni boshqa kompyuterda yozilgan bo'lsa, ya'ni mana shu kod umuman boshqa odamni kompyuterida yozilib turgan bo'lsa, mana bu ID'lar boshqacha bo'lishi mumkin yoki bir xil bo'lishi ham mumkin. Lekin o'zgarish ehtimoli bor. Ya'ni bir ikkita kompyuter bo'lganda ularni o'sha identifikator yoki mana shu ID'lari umuman farqli bo'lishi mumkin. Xo'p, endi men bularni kommentariya sifatida olib qo'yaman. Faqat. Xo'p, endi keyingi ko'radigan misolimiz, ya'ni bu misolimiz ham listlarda bo'lib o'tadi. Ya'ni bunda umuman boshqacha bo'lishi mumkin. Ya'ni yana bir L1 o'zgaruvchisini ochamiz. Xo'p, endi yana bir 2 3 deymiz. Osonroq bo'lishi uchun tushunish osonroq bo'ladi. Xo'p, endi L2 o'zgaruvchisini ochamiz. Ibetga L1 append deymiz. Masalan 5 bo'lishi mumkin. Xo'p, endi buni print qilamiz. L1 va ID qilamiz. Endi L1ni yana joyiga qo'yamiz. Buni kopirovka qilib, vaqtimiz bekorga ketmaydi. Xo'p, qilib qo'yamiz. Bitta append funksiyasini ham ishlatdi. Mana appendga, ya'ni ikkinchi qiymatimizga 5 ni qo'shib qo'ydim. Xo'p, bunisi nandidi, chunki bitta ikkinchi funksiyamizda biz list ochmaganmiz, shu uchun shunaqa bo'ldi. Ya'ni qiymatlar mana o'zgarib ketdi. Endi keyingi funksiyamiz bo'lishi mumkin. Masalan, copy degan funksiyamiz bor. Ya'ni bu L1 kopiya qilib, mana buni kopiya qiladi va L2 ga bog'lab ekrandan chiqaradi. Buni ko'ramiz. Mana ko'rganlaringdek, mana qaranglar, 1 2 3 ham kopiya bo'ldi. Bu yerda ham o'sha son. Lekin ID'lari umuman boshqa manzilda. Ya'ni bular kompyuterni boshqa ma'lumot manzilida turibdi. Ya'ni RAMida bo'lishi mumkin yoki ya'ni tezkor xotirada bo'lishi mumkin yoki nima deydi? Davomli deymizmi? O'sha kompyuterni o'zini diskida turgan bo'lishi mumkin. Ya'ni doimiy xotirada. Tezkor xotirada emas, ya'ni pamitda bo'lgan bo'lishi mumkin yoki operativkadagi manzili bo'lishi mumkin. Xo'p, bularni adreslari shunchaki kopiya qilinganda sonlar o'zgarishi mumkin. Xo'p, bugungi mavzuyimiz inshaalloh shulardan iborat edi. Ya'ni biz bugun ob'ektlar bilan ozginagina tushuncha oldik. Ya'ni ID'larni qanday ko'rinishi haqida, ya'ni
ular turlarga ajratilganda qanday ko'rinadi, ya'ni funksiyalarga ajratilganda qanday bo'ladi bularni natijasi. Sizlar ham boshqa funksiyalarni sinab ko'rishlar mumkin. Bunda ham balki qiymatlar o'zgarar yoki o'zgarmas. Biz asosiy ko'rayotganlarimiz o'zgaruvchan va o'zgarmas ob'ektlar, ya'ni ID'lar haqida bo'lib o'tdi. Xo'p, keyingi darslarimizda inshaalloh ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.